Kun xabari. Uch avlod uchrashuvi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan jadal islohotlar zamirida xalq farovonligi, yurt taraqqiyoti, yoshlarning porloq kelajagini ta'minlash maqsadida ezgu maqsadlar mujassam bo'lgan. Zero yurtboshimiz Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida ham bu kabi masalalarga alohida e'tibor qaratgan. Qolaversa 2021-yilning yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nomlanishi bu borada qabul qilingan davlat dasturlarining ham qo'llab-quvvatlash vazifasini beradi. Joylarda o'tkazilayotgan tadbirlarda ham davlat dasturida belgilangan vazifalarning mazmun-mohiyati haqida keng tushuntirishlar berilmoqda. Uch avlod uchrashuvi tadbiri yuqori saviyada tashkil etildi. Mamlakatimizda yoshlarga ta'lim va tarbiya berishda ma'naviy va ma'rifiy tadbirlarning o'rni beqiyos. Uchrashuvda yosh katta nuroniylar, yoshlar va o'rta yoshdagi insonlar qatnashdi. Yosh katta nuroniylar mustaqillikdan avval qanday yashaganligini yoshlarga so'zlab berdi va shukronalik tuyg'usini ularda mujassamlashtirdi. Sayohat davomida biz Urgan shahridan Tuproqqal'a tumaniga bordik. Yo'l-yo'lakay biz turli xil tadbirkorlik subyektlariga ham kirib o'tdik. Bu sayohatimiz juda qizg'in kechayapti. Yangi korxonalar, yangi bunyod etilgan ishlab chiqarish obyektlarini ko'rib, ko'zlarimizga ishonmayapmiz. Esingizda bo'lsa, Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar asarida Marg'ilonda shunday kelinimiz bor ekan, bilmay yurgan ekanmiz degan fikrlar aytiladi. Bugun Pitnak shahriga, Xorazmni yangi Kenja tumani Tuproqqal'aga kelib, Tuproqqal'amizda shunday katta korxonalar bunyod etilganini ko'rib, biz juda ham hayratdamiz. Shunday korxonalar bunyod etilganini bu mustaqilligimizning sharafati ekanligidan ko'nglimiz g'ururga to'ldi. Bugun har bir xonadonda Artel kompaniyasining televizorlari, kir yuvish mashinalari, xolodilniklari va umuman maishiy asbob-uskunalari kirib bormagan xonadon yo'q. Lekin buni biz ham hamisha Toshkentda boshqa joyda ishlab chiqariladi deb o'ylab yurar edik. Qarasak, mana Tuproqqal'amizda bu asbob-uskunalar ishlab chiqarilayotgan ekan. Bundan albatta xursand bo'lmasdan iloji yo'q. Muhtaram prezidentimiz saylov oldi uchrashuvida Xorazmga tashrif buyurganida shu ijtimoiy iqtisodiy zonalarni ishlab chiqarish zonalarini tashkil etamiz degan fikrni aytgan edilar va shu Xazarasp tumanini iqtisodiy zona qilamiz degan fikrlarni aytganda biz tasavvur qilgandik mana shunday yuksalishlar bo'lsin. Bugun esa o'zimiz bevosita ko'zimiz bilan ko'rib juda ham xursand bo'lyapmiz. Millat kishilarining jips tarixiy birligi, umum iqtisodiy, til, turmush, hudud birligi, madaniyat, ong, ruhiyat uyg'unligi va mustahkamligi demakdir. Bilamizki, turkman va o'zbek xalqi azal-azaldan do'st va qardosh el hisoblanadi. Keyingi manzilimiz esa Tuproqqal'a tumanining Nukus mahallasi. Mahallada ko'pincha turkman xalqi yashaydi. Garchi millati boshqa bo'lsa ham O'zbekistonda tug'ilgan turkmanlarga prezidentimiz tomonidan katta imkoniyatlar yaratib berildi. Evlat uçraşıvım, diye başsakam boladı. Dostluk uçraşıvım, mene koşnarım bizi, yan koşnu, can koşnu Türkmenler. Umuman, Özbekistan umumi üyemiz. 130'dan artık millet ilat vekillerim, Özbekistan'ın bir aile din bulup, hemcihet bulup, mene şimdi inak, dost bulup, yaşap kelmaktılar. Müstakillikimiz ebedi bolsun. Yurtbaşımızın başı aman bolsun. Bizler de Şoğuz vilayetinden Özbekistan'a geldik, Kurban şehrinden. Hazır ki vakti bu yerde Özbekistan'ın kararsızlığının 30 yıllık bayramçılık ulu davarı bile nişanlanıp yatırırken. Hazır şu zatları görüp edil biz özümüzü Türkmenistan'da yalık duyduk özümüzü. Bizde ne mi deyseniz vatan duygusu hazır söz bile tarif edip olmayı. Bizlere hemen şöyle mümkünçülükleri öğretip veren iki devletin arka dağının canı sağ başladık bolgay. Allah'a can, kararsızlıklarınızın berdavan bolgay.
Bayram munosabati bilan Nukus mahallasida yashaydigan turkmanlarga bayram tadbiri o'tkazilib berildi. Tadbirda Tuproqqal'a tumani hokimi, hokimiyat vakillari, undan tashqari Turkmanistondan kelgan mehmonlar ham qatnashdilar. Tadbir davomida estradamizning yorqin yulduzlari tomonidan ijro etilgan ajoyib kuy-qo'shiqlar bilan tadbir yanada qizg'in kechdi. Xabari.